Assalomu alaykum obunachilar. Yili 2012, Malibu 1. Kraskasi toza. Pozitsiya 3-pozitsiyasi. 80 ko'rib. Salon qismlari mana yangi. Hali uncha yurmagan ham, mana 84 ming yurgan. Orqa salon qismlari mana, mana orqalari, kapotlari. Mana balonlari ham yangi. Yurishi yaxshi. Mana nomerlari faqat benzinga yurar ekan. 99lik 326 74 99 ko'rib telefon qilaverasizlar. Motor qismlarini ko'rsatadigan bo'lsak, Barter yo'q ekan. Barter yo'q ekan. Mana motor qismlari yangi holatda. Ko'rib telefon qilaverasizlar. Yo'q.